Bugün dasturimizda Qozog'iston iqtisodiyoti kelasi yil qanday o'sish ko'rsatadi? 2021-yil qanday ko'rsatkichlar bilan yakunlanadi? Xalqaro analitiklar prognozi dasturimizda. Mustaqil Qozog'istonning ilk xalqaro ta'limi dasturi. Bo'lajak 28 yoshda. Muvaffaqiyatli loyihaning yutuq va istiqbollari aniq raqamlarda. Lahomizda bilib olasiz. Qozog'istonlik kaskadyorlar xorijlik tomoshabinlar, tanqidchi va jahon kino maydonlarini zabt etishda davom etmoqda. Yurtimiz action ustalarining yangi tomoshabob loyihasi haqida eksklyuziv lavha. Mustaqillik yillarida Qozog'istonga 370 milliarddan ziyod to'g'ridan-to'g'ri chet el investitsiyasi jalb qilingan. Bu mablag'lar yurtimiz iqtisodiyotini rivojlantirishda asosiy omil bo'ldi. Qosim-Jo'mart To'qayev xalqaro investitsiyaviy kompaniyalar vakillari bilan bo'lgan uchrashuvda shuni ta'kidladi. Prezident aytgani kabi, u xorijiy biznesmenlar bilan sheriklikda asosiy maydoncha sanaluvchi chet ellik investorlar kengashini shaxsan o'zi boshqaradi. Iqtisodiyotga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb etishdan tashqari, qimmatli qog'ozlar bozorini rivojlantirish, xorijlik investorlar e'tiborini tortishga katta e'tibor qaratilgan. Natijada Qozog'iston mintaqada yirik kapital bozoriga ega. Shuningdek, Qosim-Jo'mart To'qayev respublikada ayni paytda iqtisodiyotning turli sohalaridagi 700 dan ziyod korxona xususiylashtirish bo'yicha yirik kompaniya davom etayotgani ham ta'kidlandi. Mazkur kompaniyalar aksiyasi kelajakda Milliy fond birjasiga qo'yiladi. Bu esa yangi investitsiyalarni jalb etishga imkon beradi. Yilda Qozog'iston yalpi ichki mahsulot o'sishi 3.8%ni tashkil qildi. Bu ko'rsatkich kelgusi yilda 4.2%gacha ko'tariladi. Ekspertlar ta'kidlashicha, davlat yordami chora-tadbirlari ko'p jihatdan iqtisodiy faollik jadallashishiga ko'maklashadi. Yevrosiyo taraqqiyot banki mutaxassislari prognoziga ko'ra, joriy yilda ishga tushirilgan 10 milliy loyiha respublika iqtisodiyotining yaqin yillar ichida rivojlanishiga o'z ta'sirini ko'rsatadi. 2022-yilda inflyatsiya sur'ati pasayishi va 4-6% bo'lishi kutilmoqda. Bunga jahondagi transport logistika to'xtalarining zaiflashishi va bazaviy stavka ko'tarilishi sabab bo'ladi. O'tgan haftada respublikada koronavirus infeksiyasiga doir 724 ta yangi holat aniqlangan. Hasalanganlar soni bo'yicha birinchi o'rinda poytaxt. Bu yerda yana 127 nafar bemor qayd etilgan. Ikkinchi o'rinda Qarag'andi viloyati 125 kishi virus yuqtirgan. Antiyetakchilar uchligini Pavlodar viloyati yakunlab beradi. Bu yerda 87 kishi COVID-ga chalingan. Pandemiya boshlanganidan beri mamlakatda koronavirus yuqtirish holatlari 974 mingga yetgan. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, ayni paytda 25 mingga yaqin qozog'istonlik COVID-dan davolanmoqda. Ularning 5 mingdan ko'prog'i respublika statsionarlarida. Ta'kidlaymiz, bugungi kunda Qozog'istonda vaksinaning har ikkala komponenti bilan 8 million 140 mingdan ortiq odam emlangan. Fransiyada 4 ta omikron shtammi yuqish holati aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, virus Janubiy Afrika va Nigeriyadan olib kelingan. 3 bemorda xastalik simptomlarisiz kechgan. Ular vataniga qaytayotganida test topshirishi natijasida kasallangani aniqlangan. Ulardan 3 tasi bemor to'la vaksina olgani ma'lum qilindi. Bemorlar uy karantiniga olindi. Ular bilan kontaktda bo'lganlarning hammasi yakalandi. Fransiya Afrikaning 10 ta davlati uchun chegaralarini yopdi. Test topshirishini majburiy turda talab qilmoqda. Har hafta 10 ming odam tahlili tahlil qilinmoqda. Bugungi kungacha umumlashtirilgan ma'lumotlar mazkur variant vaksinalarga ancha bardoshli ekanligi xususida xulosa chiqarish uchun asos bo'la olmaydi. Dastlabki ilmiy izlanishlar natijalari 10-15 kunda ma'lum bo'ladi. Hozircha yangi shtammga qarshi emlanish befoydaligi isbotlanmagan. Bu ma'lumot tasdiqlanmagan. Germaniya koronavirusning 4-chi to'lqini bilan kurashyapti. Kasallik tarqalishini to'xtatish maqsadida siyosatchilar yangi cheklovlarni joriy qildi. Ular asosan vaksina olmaganlar fuqarolariga taalluqli. Magazinlarga faqat emlanganlar va kasallikni boshidan o'tkazganlar kiritiladi. Vaksina olmaganlar kundalik ehtiyoj mollari sotiladigan supermarketlarga kirishi mumkin. Xolos. Sport tadbirlari tomoshabinlarsiz o'tadi. Maktablar ishlaydi, lekin ularda niqob tartibi joriy etiladi.
Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti Janubiy Afrika davlatlariga 12 million dollar ajratdi. Bu mablag' koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish va yangi omikron shtamm tarqalishini susaytirish uchun ishlatiladi. Hozir BSST ekspertlari bemorlarning barcha kontaktlarini o'rganyapti va zarur dori-darmonlar yetkazib berishga yordamlashyapti. Ta'kidlash lozimki, so'nggi hafta ichida Janubiy Afrikada COVID yuqtirish holatlari 54% ga ortdi. Bu raqamlar koronavirusning yangi varianti bilan bog'liqligi isbotlanmadi. Mutaxassislar fikricha, kelgusi bir necha hafta ichida mazkur shtamm keng tarqalishini taxminlash uchun barcha asoslar bor. Mustaqil Qozog'istonning ilk xalqaro ta'limi dasturi bo'lajak 28 yoshda. Bugungi kunda bu muvaffaqiyatli mahalliy brend loyiha samaradorligini isbotladi va respublika hozirga qadar yuqori professional kadrlarga ega bo'lib kelmoqda. Ta'kidlaymiz, ushbu dastur amalga oshirilgan yillar mobaynida 14 mingdan ko'proq odamga stipendiya berilgan. Олар 50%-дан астамы гуманитарлык әлеуметтік бағытта білім алғандар, 30%-дан астамы бітірушілер жәмі санының 50%-дан зияды гуманитар юнайстерді оқыды, 30%-дан көпірақ мұхандистік техник тәлім алды, 7.18%-ы типі, 2%-дан кәмірағы ижоди мұтахасистікні қолге кіріткен. Хазірді болашақ бітірушілерінің 50%-дан зияды дәвләт секторыда, 30%-дан ашығы Қазақстандағы хусуси компанияларда, 15%-дан сәл артығы xorijiy va xalqaro tashkilotlarda, diplomatik xizmatda va jamoat birlashmalarida 2% esa milliy kompaniyalarda ishlayapti. Kompaniyalar men xalqaroliq uyumlarning vakilligida jumis istese, tileklarning 2% bugungi tangda ulttiq kompaniyalarda yengbek o'tilmini atqaruvda. Dasturning ilk bitiruvchilaridan biri yurtimizda mashhur kardiojarroh Dmitriy Garbunov aytishiga ko'ra, bo'lajak respublikamiz uchun ahamiyatli. U ishtirokchilarning o'zlari uchun ham inson kapitalini oshiradi. Zero stipendiyatlar dunyoning ilg'or ta'lim maskanlarida ta'lim olish imkonini qo'lga kiritadi. Keyin esa mamlakat kelajagini barpo etishda hissa qo'shadi. Время учебы видели европейские клиники, там проходили стажировки. Оқыш мобайнида Европа клиникаларын көрдік. Осы жерде стажировкадан өттік, яғни амалияттан өтедік. Біз бұл Европаның ең яхшы клиникаларында қандай тәшкіл етілгенін көрдік. Бұл жерге қайтқанымызда бізде хам осы жердегідік болушын істедік. Шу бойыз, сауылықын сақлаш тізімідегі айрым сахаларын ривожлантиришке кириштік. Бұнгача улар Қазақстанда у қадар равнақ топмаганды. Хамкасблар билан бирга илк болалар кардиожарроҳлиги бўлими tashkil qildik. So'ng chaqaloqlar neonatal kardiojarrohlik bo'limi ochildi. Ya'ni bo'lajak dasturisiz. Ehtimol buni amalga oshirish biroz mushkul bo'lardi. Сделать это было бы намного сложнее. Bo'lajak tufayli yurtimizda muvaffaqiyatli davlat boshqaruvchilari, olimlar, muhandislar guruhi shakllandi. Xalqaro dasturlar markazi o'tkazgan tadqiqot natijalariga ko'ra, mustaqillik yillarida dastur bitiruvchilari 213 mingta tibbiy operatsiyani amalga oshirgan, 145 ming nafar o'quvchi va talabani o'qitgan, mingdan ziyod nashr qildirgan. Xalqaro bo'lajak stipendiyasi mamlakat birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan. Katta yo'l boshida Nursultonda Qozog'iston mustaqilligining 30 yillik yubileyi hamda birinchi prezident kuniga bag'ishlangan o'ziga xos ko'rgazma ochildi. Ekspozitsiya nomi Qozog'iston va Sovet rassomi Nikolay Tretyakovning 1960 yilda yaratilgan kartinasi nomida olingan. Unda 8-chi texnika o'quv yurtining kelajak porloq bitiruvchisi yosh Nursulton Nazarboyevning Almaty viloyatidagi Chemolgan posyolkasidagi yaqinlari va shu yerlik odamlar bilan uchrashuvi tasvirlangan. To'planishning asl sababi Dzerzhinets gazetasida chop etilgan mamlakat bo'lajak prezidenti yutuqlari to'g'risida yozilgan maqola edi. Elboshi hayotiy faoliyati bilan bog'liq foto hujjatlar ham namoyish qilingan. Когда написал свою картину, он дал уникальное это название в начале большой. Mazkur kartina yaratilganida o'ziga xos nom berilgan. Katta yo'lning boshida. Go'yo oldindan ko'rgandek, o'sha yigit yoshgina talaba o'qishni tugatib, yurtdoshlari bilan quvonchini baham ko'rmoqda. Uning katta yo'li endi boshlanyapti. Biz uchun Tretyakovning ushbu ajoyib asariga yangi hayot baxsh etish, yangi turtki berish juda quvonchli. Толчок новой жизни великолепному художественному произведению Третьякова.
Kazakistanlı kaskadörler dünyanın lol kaldırışa devam et yaptı. Nomad Stans azaları keng miqyosda Bollywood kinofilmi syomkalarda qatnashishni rejalashtirmoqda. Ayni paytda dublyorlar jamoasi postanovka loyihasi va raskadrovkani tayyorlash ustida ishlayapti. Buyurtmachilar ma'qullagach, turklarni tasvirga olish kelasi yildan boshlanadi. Murakkab va o'ziga jalb etuvchi action sahnalarida Qozog'istondan 5 nafar, Hindistondan 30 nafar kaskadyor ishtirok etadi. В этот раз меня пригласили уже как экшн-директора, то есть снимать экшн полностью со своей командой, со своими операторами, то есть доверить. Бугал мені экшн-директор сифатида тәкліп қылышты. Яни экшнны төләлігіче өз командам, операторам білен тәйорләш үчін көпроқ ішонч білдірілді. Кәтті лайықа, бу Пакистан ва Хиндистан урушы дәвірді юз берген, ота бола вақиясы, бұрас мухаббат тәсвірі бар, лекен асосан жәнгәрі фильм. Ота яшкіні оғланы урушыдан құтқарады, уны алып кетішді, хама нәрседен көрісіні істейді. Яни кәтті экшн. Как бы спасает сына молодого, от войны, хочет его забрать, оградить от всего. То есть это большой такой экшен. Nomad Stans guruhi faqat qozog'istonlik kaskadyorlardan iborat emas. Ular orasida shuningdek Qirg'iziston, Ozarbayjon, Turkiya, Rossiya, Ukraina, Germaniya, Avstraliya va Bolgariyadan kelgan professionallar ham bor. Xalqaro jamoa tutqich bermasar 2, Ronin, Kanon, Barbar, Ko'chmanchi, Mo'g'ul, Tomaris va Mulan kabi filmlardagi yorqin ishtiroki bilan tanilgan. Ular ishtirokidagi tomoshabin action sahnalar bir necha marta jahon kino sanoati professionallarining yuksak bahosiga sazovor bo'lgan. Yaqindagina jamoa a'zosi Aliya Isq Akava, Kanada Kino va televiziya akademiyasining nufuzli mukofotini qo'lga kiritgan. Работая в Канаде, ей предложили дублировать... Канадада ishlagan vaqtida unga Кунфу serialidagi qahramon qizga dublyorlik qilishni taklif qilishdi. Taqdirlandi. 2 haftagacha oldin shu filmdagi ishtiroki uchun eng yaxshi tryuklar, eng yaxshi kaskadyor nominatsiyalarida mukofotlandi. В этом сериале и получила награду. O'zini butun dunyoga tanitgan va mashhur blokbasterlarda o'z mahoratini namoyish qilgan yurtimiz action ustalari muntazam ravishda yirik xorijiy kino kompaniyalardan hamkorlik haqida takliflar oladi. Ular ko'rinmas frontning chinakam jangchilari. Tarixiy filmlarda, zamonaviy blokbasterlar va keng miqyosli jangari kinolarda aktyorlarga dublyorlik qiladi. Nomad Stans kelasi yili Gollivuddagi yana bir yirik kino loyihada ishtirok etishni reja qilgan. Qozog'iston mustaqilligi kuniga sovg'a. Kompozitor Yerkagali Rahmadiyev 70 yillar avvalida yaratgan Alpamis operasi oradan 30 yil o'tib yana sahnaga qaytdi. Poytaxt tomoshabinlarini epik dostonning fantasy usulidagi yangi rejissyorlik talqini kutmoqda. Deydi Asana operadagilar. Spektakl yangi texnologik yechimlar bilan boyitilgan. Ular ilk marotaba qo'llanilmoqda. Jumladan, postanovkada muhim rol o'ynovchi proyeksiyali to'r gobelen murakkab dekoratsiya elementi bilan ishlash. U proyeksiyalar Üçlü efektler, video, animasiya, kompyuter grafikasi namoyish etish uchun polotna vazifasini o'taydi. Spektakl muallifi rossiyalik rejissyor Yuriy Aleksandrov. Uning so'zlariga ko'ra, kiritilgan yangiliklarga qaramay, postanovka mazmuni avvalgidek qoladi. Bu milliy qadriyatlarni ommalashtirish va yoshlarda vatanparvarlik tuyg'usini tarbiyalashdir. Задача была поставлена перед художниками и мной. Rassomlar va mening oldimga shunday vazifa qo'yilgandi. Spektakl pauzasiz o'tishi kerak. Bu xuddi non-stop kabi filmdagidek bo'ladi va shu sababli u biroz ixchamroq shaklga ega. Bu musiqali materialni saqlab qoldik. Ammo shunday kompanovka qilindiki, tomoshabin bir soniya ham ro'y berayotgan voqeadan chalg'itmaydi. Ни на секунду зритель не терял внимания к происходящему. Бул рөлге 2 айдай уақыт дайындалдым. Алпамыс деген бұл батыр. Rolga tayyorlanishim uchun 2 oy vaqt ketdi. Doimo bu rol menga yaqinligini aytardim, chunki men ham shunday oddiy yigitman. O'ylaymanki, har bir go'dak tomirida alpamis botir qoni oqadi va bu menga spektaklga mas'uliyat bilan puxta hozirlanishga yordam berdi. Maqsadni o'zim qadag'alab, o'ta sonday bir nimen, sonday o'ymen dayindaldim.